اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان المتقين في مقام امين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت الا الموته الاولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين <applause> اللهم ارحمنا بالقران العظيم وجعلوا لنا اماما ونورا وهدى ورحمة وقل ربي انزلنا منزلا مباركا وانت خير منزلين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا محمد ابن عبد الله وعلى اله واصحابه اجمعين بفضلك وكرمك برحمتك يا ارحم الراحمين <applause> الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أزيز مهمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خشكيل ديلر الله كحمد بسن yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin sizga bizga nasib bo'layotgan hazrati janobi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tavallud oylarini ilk jumalari mo'minlarga musulmonlarga yurtimizga va butun olamdagi Allohimni bandalariga muborak bo'lsin Keli oshiq Keli oshiq ko'ngilni aylagul bur tariqi kavba mahsudinga kir nechuk bo'lg'oy debon andesha qilma tavakkul ayla o'zga pesha qilma tavakkul kishining yo'ldoshi bo'lsa ajab yo'qdur qoro tosh oshi bo'lsa agar himmat kishining yori bo'lsa ajab yo'q jurzalar bozori bo'lsa yetar oxir tavakkul aylagan qul tavakkul qil tavakkul qil tavakkul muhtaram azizlar yuqoridagi ulug' baytlar hazrati eshoni sufollayorga tegishli edi bu yerdagi gap tavakkul degani banda ishlarini o'zini ishlarini xatti harakatlarini ollohga topshirishni otini tavakkul deydi dasturxonni ko'rmayapsizmi na'matlarni kuzatmayapsizmi dunyoda kechayotgan ishlarni bo'layotgan xatti harakatlarni hisob kitob qilsangiz aqliy jihatidan naqliy jihatidan va ilmiy jihatidan insoniyat ochidan qolib o'lib ketishi kerak ochidan o'lib ketishi kerak sanang rossiya bilan ukrainani o'rtasidagi urush suriyadagi urush iroqdagi urush libiyadagi urush xitoy bilan tayvan o'rtasidagi holatlar amerikada bo'lib o'tayotgan florida de degan shtatlardagi ollohim tabarak va taoloni kelayotgan balolari e birodarlar ular ham sizga bizga o'xshagan odamlar axir pokistonni uchdan birini suv olibdi 200 milliondan oshiq aholisi bor u qandoq bo'ldi endi bizni dasturxonimiz bilan taqqoslang tong otsa tong otsa osh palonchinikiga to'y bunga shukr emasmi? Allohim, berayotgan ne'matlaringga shukr keltirib yashashni nasib etgin o'zingga o'zimizni topshirdik ishlarimizni ham holatimizni ham topshirdik biz aqlimiz bilan biz o'zimizni bir irodamiz bilan bu narsalarni yarata olmaymiz Allohim buni san berding o'zing ollohim bizni bandam degin <mehalde> ollohim o'zing hidoyatingga boshlagin gunohlarimizni kechirgin butun olamda mo'min musulmon to'planib duolar bo'ldi juma namozlar o'qildi kitoblarda <gün formula> hazrati <gün tema> <gün> payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam asr namozini o'qib bo'lganlaridan so'ng bir arobiy dedi ey ollohni rasuli meni gunohimni olloh kechirdimi dedi savolni qarang arobiyda bu hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam tahorat olganmiding olgan edim yo rasululloh biz bilan namozda turdingmi o'qidim yo rasululloh ortizdan turib namoz o'qidim yo rasulolloh undoq bo'lsa ollohim gunohingni kechibdi de deganlarni kitobda keltirgan alhamdulillah shuncha mo'min musulmon ibodatlar duolar qilib iloho allohim gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin yurtimizga bergan tinchlik xotirjamligingni bardavom aylagin na'matlaringni ziyoda etgin bundan yeb ichaylig'u o'zingga shukr keltirib yashashni nasib etgin soniyani Hazrat payg'ambarimizga rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durug'u salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana bugun asqar hoji buvamni xonadonlari sarvar akamni mana farzandlari samandarni to'ylari munosabati yana bu joyda yangi manzillar yangi makonlar bo'lib yangi vatanlar bo'lib mana bu joyga ko'chib kelganlari munosabati bo'lib sizni bizni chaqirib hoji bobom boshliq hoji onam boshliq mana shuncha mehmonlarimiz qudalarimiz kelishib qori domlalarim mana bu yerda imom domlalarimiz kelishib shularni duo qilamiz deb keldik Allohi ollohi va taolo kelgan yaxshilarni qadam qudumlaridan kelgan hojibolarimni, bu ahli mahalla ahli qavm hammalarimizni Alloh himmatlarimizdan duolarimizni ijobat etib bu joyda to'ylar yaxshi kunlarni allohim nasib etsin iloho bu manzillar obod bo'lsin to qiyomatgacha davr bu joylardan qur'oni hadislar azonlar tilovotlar yangrasin bulardan tug'ilajak farzandlardan allohim taqvodorlarga imomlar tug'ilsin muhtaram azizlar dinimiz dinimiz hazrat janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislari bo'yicha mu <laughs> islom dini ziyoda bo'lib boradi nuqsonga uchramaydini sharhida qanaqa nuqsonga uchramaydi qanaqa bu ziyoda bo'ladi tasavvur qiling mana ulug'lar o'tiribdi yoshlar kattalar o'tiribdi sovet davri bilan hozirgi davrni taqqoslab bo'ladimi ayting moddiy jihatdan ham ma'naviy jihatdan ham e'tiqod jihatdan ham ilmiy jihatdan ham hech qanaqasiga taqqoslab bo'lmaydi mana ziyoda bo'lishi islomni masjidlarda ko'rmaysizmi minglagan yoshlarni birodarlar bizdan bo'lajak farzandlarda ham ilmi taqvo ana shu ziyoda qiladi Allohim bu xonadonlarda tug'ilganlar tığul tug'ilajaklar bu xonadonda yashaydiganlar to'ni qiyomatgacha Allohim ollohim va taologa zikr aytib shukr keltirib yashaydigan insonlarni allohim nasib etsin muhtaram azizlar muborak mavludi sharif oylari kelganligi munosabati bilan yer yuzida Hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ma'lumotlari ul zoti bo barakotning hayotlari ul zoti bo barakotning afoli hamidalari ul zoti bo barakotning shibhi muboraklari ul zoti muborakot to'g'risidagi ma'lumotlar e'lon qilinadi aynan mavluddan ko'zlanilgan maqsad ham shudir bu ma'noda imomi jafar muhammad al barzanjiy hazratlarini hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallamga atab yozgan mavludi shariflardan hazrati janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak afaoli hamidalari haqida yozganlaridan bir eshitayluk işte. ollohim barchamizni rohi rostga boshlasin demak hozirgi iroqni kufa degan shahrida muhammad jofar al barzanji degan bir ulug' zot yashaydilar bu hijriy 10. asrdir bu zot mufassir ekanlar tafsirini chuqur bilar ekanlar bu zot muhaddis ekanlar hadisni chuqur bilar ekanlar bu zot muarrih ekanlar tarixni chuqur bilar ekanlar bu zot muaddib ekanlar ilmi nahuni ilmi lug'otni ustasi ekan xullas bu odam qomusiy olim ekanlar bizni tilimizda buni ensiklopedik olim deydi bu zot aytibdilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqlaridagi ma'lumotlar elni ichida kamayib borayotir insoniyat rasulullohni unutayotir bu el uchun musulmonlarimiz uchun payg'ambarimizning ma'lumotlari yetarli bo'lishi ular o'qishlari yodlashlari uchun oson bo'lishi tushunishlari va undan tahlil olishlari mustahkam bo'lishi uchun qisqa bir asar yozishim kerak degan niyat bilan 24 qismdan iborat bo'lgan mavludi sharifni yozgan ekanlar yozganlarida ramazon kechalari ekan hazrati janobimizdan to'n kiyg'izilgan ekan bu kishiga shuning uchun bu kishi al barzanjiy al barzanjiy bo'lib mashhur bo'lib ketgan ekanlar ya'ni hazrati janobimizga mavlud kitobini yozib payg'ambarimizdan to'n kiygan zotni mavlud kitoblaridan eshiting allohima صل وسلم وبارك عليه وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء وتواضع يخصف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويصير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعوض مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر فقيرا اتقاه الفقره اشواه ويقبل المعذره ولا يقابل احدا بما يكره ويمشي مع الارمله وزوي العبوديه انا شو جايك يا من يسكن؟ yigirma to'rt qismdan iborat bo'lgan bu mavludi sharif bir gal rasulullohning nasli nasablari haqida gap boradi bir gal hazrat janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishlari haqida gap boradi u bilan bog'liq ajoyibotlar g'aroyibotlar bir gal hazrat janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni makkayi mukarramada o'sib unishlari haqida gap boradi bir gal hazrat janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiyni nozil bo'lishi haqida gap boradi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning makkada chekkan ozoru aziyatlari haqida gap boradi hazrati payg'ambarimizning madina munavvaraga ko'chishlari haqida gap boradi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'rinishlari haqida gap boradi bu gal esa payg'ambarimizni fe'llari haqida gap boradi xarakterlari qanaqa bo'lgan rasulullohni <laughs> mana shuni yozadilar aytadilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta hayolik odam edilar hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta kamtarin odam edilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam engillariga yamoqlarni o'zlari solar dilar poyabzallarni tikib olar edilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam uy ichlarini xizmatlarini yelib yugurib qilar edilar qo'ylarni sog'ar edilar sharhi palonchi kim ekan desa nima deysiz qanaqa vasb qilasiz qanaqa baho qatini gapirish kerak o'zi odamni nimasini gapiradi odamni boyliginimi mansabi maqomi nimi ilmi mi yoki husni mi kuch quvvatini mi nimasini gapiradi insonga qanaqa baho beradi birodarlar insonga bahoni hayo berar ekan ko'rmaysizmi hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta hayolik odam ekanlar hazrat janobi rasululloh sollallohu <Liz facade>. alayhi vasallam kamtarin odam ekanlar <prompt> kamtar qish kelsa sovuq bo'ladi yoz kelsa issiq bo'ladi olov qo'lni kuydiradi suv esa ho'l etadi demak bu bir ollohimni bir tabiiy qonuniyatlari uni hamma biladi e birodarlar mana shu qonuniyatni qatorida yana bir qonuniyat bor ekan uni janobimiz hadislarda aytibdilar man kabao mana shu qonuniyatni ham insoniyat yodlab olsin ma'nosi kim olloh uchun tavodalik qilsa kamtarlik qilsa olloh uni maqomini ko'tarib qo'yadi kim agar manmansirasa ollohim uni urib qo'yadi kamtar kamtar deb ollohning hukmi rasulullohni sunnatlari jamiyatni tartibini buzmagan odam kamtar ekan ollohni hukmi payg'ambarimizni sunnatlari jamiyatni tartibini buzmagan odam kamtar ekan man mansiragan man mansiragan ollohni hukmi rasulullohni sunnatlari jamiyatni tartibiga bee'tibor odamni man mansirah der ekan e birodarlar biz mo'minlarmiz musulmonlarmiz odam o'ylayaptiki birovga qo'liga qo'lingni ko'ksingga qo'yib ishayib tursang kamtar deb y yo'q yo'q shayx sadiy aytadilar shoqolni tishlarini ko'rsang shoqol shakalni tishlarini ko'rsang menga tabassum qilyapti deb tag'in o'ylamagin degan gaplari bor e birodarlar shakal tishini ko'rsatganida uni kamtar deb hisoblab u shoqol u aytmoqchiki mana unaqa qilib egiladigan hali uni kamtar deb bo'lmaydi ollohni hukmichi rasulullohni sunnatlarichi jamiyatni tartibichi mana shuni otini kamtarlik der ekan hazrati janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta kamtaring odam edilar ketida hazrati janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam engillaridagi yamoqni o'zlari tikar poyabzallarni tikib olar edilar yamoq poyabzallar hozir yamoq desak bir hayron bo'layotgandirsiz ba'zi yoshlarimizga bu g'alatiy ham eshitlayotgandir yamoq yamoq kiyim kiyardiku ki, mana kattalar o'tiribdi buvilarimiz onalarimiz kiyimlarimizga yamoq solib berardiku hazrati payg'ambarimiz o'zlarini kiyimlariga o'zlari yamoq anpoyabzallarni tikib olar ekanlar hazrati janob rasululloh sollallohu alayhi vasallam uy ichlarini xizmatlarini yelib yugurib qilar ekanlar qo'ylarni sog'ar ekanlar xullasi kalom hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam nihoyatda ro'zg'orbob odam ekanlar hikoya etadilar hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada istiqomat qilib turgan paytlarida makkani ko'chalaridan ketayotsalar bir kampirga ko'zlari tushdi haligi kampir suvni ko'tarib inqillab sinqillab ketar edi hazrati payg'ambarimiz kampirni qo'lidagi suvni olib uyigacha olib borib berdilar qarang menga nima deb ketib qolmabdilar rasululloh uylarigacha olib borib bersalar suvini kampirni kemper kampir tushmagur juda go'zal odam ekansiz juda odoblik yaxshi odam ekansiz sizga bir nasihatim bor dedi nima nasihat desalar haligi kampir aytdi makkada muhammad degan jodugar chiqibdi o'shandan ehtiyot bo'ling bolam dedi hazrat janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak yuzlariga tabassum yugurib mabodo o'sha muhammad degani men bo'lsamchi desalar kampir muhammad degani agar sizdek chiroylik sizdak go'zal sizdak odobli odam bo'lsa men ham ergashar edim men ham o'shani yo'liga yurar edim hazrati payg'ambarimiz o'sha muhammad degani menman dedilar desalar kampir ashadu alla ilaha illalloh va ashadu annaka rasululloh deb iymon keltirgan ekan payg'ambarimizga iymon keltirgan ekan e birodarlar payg'ambarimizni birov ko'rib iymonga kelgan ekan bir kofir bizni ko'rib odamlar iymondan chiqib ketmayaptimi mana bu mo'min uchun musulmon uchun mulohaza ikkinchi matnda hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqiru muskinlarni sevar edilar ular bilan o'tirar edilar ular kasal bo'lsalar ko'rgani borar va ular olamdan o'tsalar janozasiga qatnashar edilar faqirni faqirligini haqorat qilmas edilar ularni shikoyatini diqqat bilan tinglar edilar sharhi faqir degani kambag'ol degani kambag'ol deb dinimizda kitoblarimizda puli nisobga yetmagan mo'minlar musulmonlarni kambag'ol deydi miskin miskin degani hech narsasi yo'q degani qo'p quruq payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqiri kambag'allarni sevar ekanlar gaplarini qarang ular bilan birga bile o'tirar ekanlar ular olamdan o'tsalar janozasiga qatnashar ekanlar kasal bo'lsalar ko'rgani borar ekanlar shayx sodiy aytadilar changalzorlardan o'tayotgan bo'lsang to'qayzorlardan ketayotgan bo'lsang bu changalzor ekanku bu, bu, bu to'qay ekanku deb nazaringni past qilmagin ichida sher berkinib yotgan bo'lishi mumkin deydilar haqiqatda kim biladi to'qayni ichida nima bor sher bormi yo'lbars bormi arslon bormi kim biladi uni aytmoqchilarki faqiri miskinni ko'rsang nazaringni pas qilmagin uni ichida xudo yashirib yotgan bo'lishi mumkin deydilar makkadagi gaplardan eshiting hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkai mukarramada istiqomat qilib turganlarida payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qurayshni kofirlari juda ham ko'p ozorlar berdilar aziyatlar berdilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam harchan ularga dinimizni da'vat etmasinlar ularni kirishlari nihoyatda qiyin bo'lar edi mana shu kunlarni birida hazrati rasululloh sollalohu alayhi vasallam qurayishni kattalari rahbarlariga nutq qilib tursalar dinimizni arz qilib tursalar bir ko'r keldi bu ko'rni otlari abdulloh ibn um maktum edilar bu odam aslida tug'ma ko'r odam edilar lekin islomni birinchi qabul qilgan oilalardan zotlardan edilar hazrati payg'ambarimiz nutq qilibdilar nutq qilib ku dinimizni aytib turibdilar-ku, Qurayshni kattalarga gapirib turibdilar-ku, haligi ko'r keldi atrofni ko'rmayapti-da u Ya rasulalloh dedi payg'ambarimizni so'zlarini bo'lib yo rasululloh mana shularga gapirayotgan gapingizni menga gapiring dedi men eshitaman dedi men yuraman dedi hazrati janobimizni yuzlari o'zgardi oyat nosil bo'ldi avzubillah mina shaoi rai ey ollohni rasuli sizni oldingizga ko'r kelganida gapingizni bo'lganida yuzingizni burdingiz bilmadingiz o'sha ko'r siz gapirayotgan odamlardan bizni huzurimizda aziz ekanligini bilmadingiz ma'nosi ey rasululloh siz gapirayotgan odamlardan haligi kelgan ko'r bizni huzurimizda aziz ekanligini bilmadingiz mana shu oyat nozil bo'lgandan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam abdulloh ibn ummaktum kelmaslaridan maviza qilmaydigan bo'ldilar ketini eshiting bu voqeani ketini payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sahobalar roziyallohu anhular hammalari madinai munavvaraga ko'chib ketishdi bu voqeani otini hijrat deydi abdulloh ibn maktum ham umu maktum ham ko'p musulmonlarni qatorida ko'chib bordilar lekin abdulloh ibn maktum dunyoni dunyoligini ko'ring rasululloh yashaydigan va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning masjidlaridan ancha uzoqqa joylashib qoldilar abdulloh ibn maktum masjidga kelishlarida munofiqlar u zotni yo'llarini kavlar unga tikanlar zaharlik ilonlarni tashab qo'yar haligi ko'r bechora haliginga yiqilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam har kuni bomdoddan keyin suhbat qilar ekanlar o'sha kuni ham suhbatni qilaman desalar odamlarni ichida abdulloh ibn maktum ko'rinmaydi qani abdulloh ibn maktum bilmadik yo rasululloh har kuni kelar edi kutamiz dedilar hamma tasavvur qiling abdulloh ibn um maktumni kutib o'tirishdi. shunchalar o'tirishdiki uzoq kutib hatto quyosh chiqib ketdi bir payt abdulloh ibn um maktum kirib keldilar hamma yoqlari shilingan qon haligi munofiqlar kovlab qo'ygan chuqurga yiqilgan tikanlar kirgan mana shu ahvolda kirib keldilar butun mo'min musulmon buni ahvolini ko'rib ko'zlariga yosh olishdi hazrati jabroil nozil o'ldilar ey ollohni rasuli abdulloh ibnu maktumga ayting ollohim hozir ko'zini ochadi istasa bo'ldi lekin abdulloh ibn um maktumga ollohim qiyomatda jamolini ko'rsatmoqchi dedilar janobimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu haqida gapirsalar abdulloh ibn maktum ey ollohni rasuli men yoshimni yashab oshimni oshagan odamman shuncha zamonlar ko'zim ko'r bo'ldi ollohimdan roziman ko'rmayin o'tayin agar ollohimni qiyomatda birinchi ko'radigan bo'lsam kerakmas menga de ko'zlar dedi menga dedi ko'z kerakemas dedi birodarlar biz mensimayotgan odam bizni nazarimiz ilmayotgan odam xudoni do'sti bo'lishi mumkin ekan buni unutmaylik ekan. ketida aytadilar <laughs> Hazrat payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam yolg'ondan uzr aytgan odamni uzrini qabul qilar edilar hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurarlarida armila bilan yurar edilar sharhi muta degan bir <laughs> g'azot bo'lgan muta undan sal avvalroq tabuk degan g'azotlar bo'lgan bunda mo'min musulmonlar qatnashganu munofiqlar qatnashishmagan g'azot jangga mo'min musulmonga og'ir kelgan payti shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ge, munofiqlar kelib yolg'ondan uzrlar aytishgan payg'ambarimiz qabul qilgan ekanlar uzrlarni munofiqligini bilib turibdilar qabul qilgan ekanlar ketida hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurishlarida armila bilan yurar edilar sharhi ramla degani tuyani lo'killashiga aytadi hazrati rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurishlarida shitob bilan yurar ekanlar ya'ni mo'min musulmonga ma'lum va mashhur bo'lsinki mo'min musulmon yurayotganida u yoqqa qarab bu yoqqa qarab unga tikilib bunga tikilib ey birodarlar mo'min musulmonni o'zini ravishi bor hammaga qaravermaydi hammani kuzatvermaydi ayniqsa ko'chada o'tirishdan odobsiz ish yo'q dunyoda Ey birodarlar ko'chaga chiqib o'tirishdan dunyoda odobsiz ish yo'q kitoblarda hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'chada o'tirmoqdan qaytardilar hazrat sahobiylar yo rasululloh a bizni ko'chada o'tirishdan qaytaryapsiz a bizni ishimiz hammasi ko'cha bilan bitadiku ularni ham gapi to'g'ri namoz o'qimoq uchun ko'chaga chiqasiz magazinga borish uchun ko'chaga chiqasiz ishga borish uchun ko'chaga chiqasiz birovni kutib olish uchun ko'chaga chiqasiz ko'chaga chiqmaslikni iloji yo'q-ku yo rasululloh hazrat janobimiz javob berdilar ko'chaga chiqishga to'g'ri kelsa va ko'chada turishga to'g'ri kelsa qarang chiqishga to'g'ri kelsa birovni kutishga to'g'ri kelsa birinchisi nomahramlardan ko'zini tiysin ikkinchisi yo'l so'raganlarga yo'l ko'rsatsin uchinchisi yaxshi gaplarni gapirsin yomon gaplardan o'zini tiysin g'iybatdan yomondan o'zini tiysin to'rtinchisi o'tayotganlarga o'tayotganlarga salom bersin salomiga alik olsin beshinchisi agar yo'l so'ragan manzil istaganlarga yo'l manzilini ko'rsatib tursin birodarlar beshta narsani qilmagan odam ko'chada turishi mumkin emas ekan ko'chada turibsanmi odamlarga yo'l ko'rsatib turgin e odamlarni esdan chiqib ketdi shekilli ko'chada turganlardan yo'l so'rasak gapirgisi yo'q javob bergisi yo'q nima qilib turibsan ko'chada kimni tomosha qilmoqchisan ko'chada birovni xotininimi birovni qizini birovni yo birodarlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam yurishlarda romla bilan yurar ekanlar shitob bilan yurar ekanlar u yoqqa bu yoqqa qarab ananglamas ekanlar mana buni imom muhammad jofir al barzanjiy yozmoqdalar xullasiy kalom xullasi kalom shuki muhtaram azizlar rasulullohning mavludlari desa rasululloh to'g'rilardagi salovatlar desa payg'ambarimizning odoblari ul kishini hayotlari ul kishi haqidagi ma'lumotlar nazarda tutilar ekan Ayib qilmagan gunoh qilmagan odam yo'q yanishmagan xato qilmagan kimsa yo'q lekin xatokorlarning ichidagi yaxshilari bor ekan ular ular xatolarini anglar ekanlar tushunar ekanlar tavba qilar ekanlar mana shular bandalarni yaxshilari emish ollohim rasulullohdan eshitdik u zoti bo ba barakotni hayotlardan pillardan tinglayapmiz shoyad ollohim gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin o'tganlarimiz va o'zlarimizni mag'firat qilgin qatorida bo'layotgan to'ylarni muborak qilgin yoshlarni baxtini saodatini bergin mehrini mahabbatini bergin bu manzillar obod bo'lsin hoji buvam hoji onamlar bilan mana shu farzandlarini nabiralarini baxtini saodatini ko'rsinlar albatta so'zni cho'zib bo'lmaydi odamlarga bu narsalarni malol keltirib bo'lmaydi shu ma'noda bu joyda mana ustoz qori domlalarim xosatan alhamjon qori domlam zafarjon qori domlam xosatan hazrat mana abdulbosid qori domlam yana ichkarida sahobiddin qorakan boshli qori domlalarim yana ancha ahli ilmlar hojibalarim to'planishgan muhtaram azizlar bu oy mavlud oylari bu manzillar yangi manzillar bo'layotgan yaxshi xayr to'ylar shuning uchun shu manzillarda mavludi sharifdan o'qimoq undagi salovatlarga jo'rma uchun mana to'plandik yana nurun a'lo nur bo'lib hoji buvidan xatmonalar bo'lgan ekan mana shu xatmonani tuganchi qismini qori domlalarim o'qib bersalar abdusamad qori domlam mavludi sharifdan o'qib bersalar salovatlariga jo'r bo'lsak shoyat ollohim gunohlarimizni kechirsa hidoyatiga boshlasa vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا ولكن, ولكن رسول الله وخاتم النبي وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم الجنه ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه نسب تحسب العلا بهلاي قلدتا نجومها الجوزاء حبذا عقد سودد وفخار أنت فيه اليتيمة الأسماء واكرم به من نسب طهر الله تعالى من سفاه الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورده الهني وغوى حفظ الإله كرامة لمحمد صلى الله عليه وسلم آباءه أم جاد صول لسمه لاسمه تركوا الصفات فلم يسهم عاره من آتم وإلى أبيه وأمه سرات سرا نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره المنير في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله اطر اللهم قبره الكريم بعرف شزي من صلاه وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما تم من امره صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأغواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكوة ولما تم من عمله صلى الله عليه وسلم على الراج تسعة أشهر قبريا وأن الزمان أن ينجلي عنه صدى حذر امه ليله مولده اسيه ومريم في نسمه من الحظيره القدسيه فاخذ المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلالا سناء صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم طلع البدر علينا من سنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع جئت شرفت المدينه مرحبا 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 يا خير رداع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم انت شمس انت بدر انت نور فوق نور انت اكسر وغال إن انت مسباه الصدور يا محمد يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. كن شفيعي يا حبيبي يوم حشر واجتماع واسبل الستر علينا. يا مجيبا كل داء محمد محمد بشر وليس كالبشر محمد يا قوته والناس كالحجر نسله نور. نسله من بني ادم اسمه مشهور في العالم اسمه مكتوب في القران وهو سيد العرب والعجم محمد عليه الصلاه الرحمن اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تمن على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم, الله عليه وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا نبي الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وأجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آن الليل وطراف النهار واجعله لنا هجة يا رب العالمين ولا هجة علينا يا رب العالمين allohim qilingan xatmonalar o'qilgan tilovotlar o'qilgan nashidayu o'qilgan mavludi shariflar o'qilgan salovotlarni bizdan qabullayla ollohim savoblari hazrati janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tufaylik sabablaridan olibaytlarga jahoriyorlarga asharayi mubasshirotlarga sahobalarga ridvonullohi alayhim ajmainlarga taba tobiiynlarga tabao tobiinlarga mujtahidlar hazrati pironlar azizonlar muhammad jafaril barzanjiy hazrat butun o'tgan pironlar azizonlar otalar onalar xosatan qilingan xatmonalar o'qilgan mavludi shariflar salovotlardan asqar hoji buvamdan o'tib ketgan hoji onamdan o'tib ketgan otalariga onalariga qaynonayu qaynotalariga sarvar akamni qaynotalari hoji buvam rahmatlikka qaynonalari rahmatlikka qudalarimizdan o'tib ketgan ota ona jamoatlariga manzillar makonlardan savob umid qilgan ruhi arvohlarga liloh qildik mag'firat etgin bahravar aylagin allohim hazrati payg'ambarimizni hurmatlaridan gunohlarimizni kechirgin ollohim hazrati janobimizni hurmatlaridan hidoyatingga boshlagin ollohim hazrati janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hurmatlaridan mushkullarimizni oson etgin hojoatlarimizni ravo etgin dardlarimizga davo bergin ranjlarimizga shifo bergin qarzlarimizga najot bergin allohim hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hurmatlaridan yurtimizni xalqimizni panohingda saqlagin bu osiyo o'lkasi mo'min musulmonni mintaqasi butun dunyodagi mo'min musulmonni asragin yurtimizdagi tinchlik osoyishtalikni davom aylagin dasturxonlarimizdagi foyda barakotni ziyoda etgin ilohi bu bo'layotgan to'ylarni xayrli barakotli qilgin yoshlarni xayr barakot bilan mehri muhabbat bilan jamlab qo'ygin sog'liq soliha farzandlar bergin haloli moli davlatlar bergin ofatlardan balolardan asrab qo'ygin bir kuni ollohim bir kuni ollohim mahsharga barchani to'plasang farishtalar savol javoblarga tortsalar hazrati Janob rasulullohni shafaatlardan bergin Iloho allohim bizga dunyoni yaxshiliklarini bergin oxiratni yaxshiliklarini bergin qiyomatning azobidan saqlagin vatanimiz tinch bo'lsin yurtimiz obod bo'lsin mana shuncha odam kelar ekan deb xizmat qilayotgan oshpazlar nonvoylar choypazlar o'rtada xizmat qilayotgan akalarimiz ichkarida opa singillar kechadan beri halim kovlab yotibdi iloho ollohim bu qilayotgan xizmatchilar hamma hasharchilar mana qori domlalarim boshliq ustoz domlalarim boshliq hamma mumin musulmon ko'p yil ko'p zamon mavlud ayyomlarga yetkazgin to'ylarga yetkazgin bizga dunyoni yaxshiliklarini bergin oxiratni yaxshiliklarni bergin qiyomatning azobidan saqlagin vatan tinch yurt obod bo'lsin vasalolounmuhammaii birohmatika ya arhamu rohim xush keldinglar assalomu alaykum e'tiqod uz kanali